Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, aziz do'stlar, aziz chorva muxlislar. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Buqa bozoriga yetib keldik, do'stlar. Bugungi числа miz 8 iyul, hafta kuniga chorshanba, yilimiz 2026-yil, do'stlar. Do'stlar, boqilgan novvoslar ko'rsatib boraveramiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videolarga layklar bosib qo'yingizlar, dumbillar, do'stlar. Ketdik, videolar boshlaymiz, do'stlar. Mana shu novvosdan boshlaymiz, savdosi bo'lyapti. Aka, zo'rmisiz? Necha pul bo'lyapti ekan savdosi? Savdo necha pul bo'lyapti savdo? 52? Ikkovmi? Ha, bu ikkalasimi? Mana, do'stlar, ko'ringizlar qani. Mana shu bilan, mana bu qizil 52 ga savdo bo'lyapti ekan. 52 dedingizmi bu? Ha, 57, 57, 58 savdo bo'lyapti ekan. Uzr, do'stlar, mana ko'ringizlar. Mana. Mana shu novvosimiz mana. Boqilgan novvos, do'stlar, semiz. Mana bu qizili mana, do'stlar. Mana qizilni ham ko'ringizlar, mana. Mana shu ikkalasi 57 million 58 ga savdo bo'lyapti ekan, do'stlar. Mana savdo, real savdo bo'lyapti. Ketdik, keyingilarni ko'rsataveramiz. Katta boqilganlar ko'rsataveramiz. Aka, zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? Necha pul deyapsiz buni? 60 savdo bo'ldimi? Necha pul bo'ldi? Mana, do'stlar, 60 million so'm bahosi, 47 48 million so'm bozor so'rab turibdi ekan, do'stlar. Mana bugungi holat, do'stlar. Mana bo'ylari ham taxminan 1.50, 1.55 borda balandliklar. Mana katta novvos, shuvit. Boqilgan, do'stlar, mana. Bemalol ko'raveringizlar. Mana. Ketdik, mana keyingilarga o'taveramiz. Bu olacha necha pul deyapsiz, aka, zo'rmisiz? 28 deyapmiz. 28? Mana bozor so'rda, savdo bo'ldimi? 26 so'rayapti. 26. Mana, do'stlar, ko'ringizlar. Bahosi 28 million, 26 million savdo bo'libdi. Bermadingizmi, aka, 26 ga? Kam bo'ladimi? Mana, do'stlar. Boqilgan novvoschalarda bular. Mana. Maydaroq boqilgan. Bo'ylari ham 1.20, 1.30 borda, balandliklar 1.20 borda. Chiroqchi mol bozor kanali. Mana, do'stlar, ko'ringizlar. Qaysi olamiz? Kattanimi? Sizdanmi? Necha pul bahosi buni? 70 baho aytyapti. 70. Mana, do'stlar, ko'ringizlar, 70 million so'm baho qo'yilyapti. Savdo bo'ldimi? 57? 2. Ha, 52 million so'm savdo bo'libdi, do'stlar, mana. Bu kichkina novvos emas, do'stlar, mana telefonda qanday ko'rinadi bilmayman, lekin bo'ylari ham bor. Biri 65, biri 65 bor ha balandliklari. Ha, bor ha? Mana biri 65 bor. Mana, do'stlar. Katta novvos. 52 ga bermayapsizmi? 52 ga berilmayapti ekan, do'stlar. Mana qayerdiki bu? Halol? Bo'ronjiznikimi? Mashalloh. Chiroqchi mol bozor kanalidan ko'rasiz. Nimani? Kanalning nomimi? Chiroqchi mol bozor kanali. Ha. Buni telefon nomer qo'yib qo'yasizmi? Ha? Nomer qo'yamizmi? Nomerni qo'yib qo'ying. Endi kimdir bunda katta novvoslarga ham qiziqadi-da, bu so'yishga oladi-da bu. Naslga ham ketar ekan. Stakan tuyoq, do'stlar, mana ko'ringizlar. Yoshi nechida? Yosh hozir 2 ga kirdi. 2 ga kirdimi? 2 yosh ekan yoshlari, do'stlar, mana. Nasl bob, naslga ham ketaveradi, so'yishga ham ketaveradi. Boqishga ham ketaveradi. Shunday, boqishga ham bo'laveradi. Nomer qo'yib qo'ying. 97lik 97lik 799 799 1791. 17 91 ha. Mana, do'stlar, Bo'ronjizni moli, sha'nimli, sog'lom, yeb ichishiga garantiya. Garantiya. Ha, mana. Telefon qilaveringizlar, bemalol, mana, do'stlar, ko'ringizlar. Ketdik, keyingilar o'tamiz. Mayli, aka. Sog' bo'ling. Xo'sh, juda katta-katta novvoslar kiribdi-da. Aka, zo'rmisiz? Necha pul deyapsiz buni? Necha pul deyapsiz? 45 deyapmiz. 45 savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi. 39 so'rashyapti. 39 million so'm mana savdosi bo'libdi, do'stlar. 45 million so'm bahosi. Mana. Ko'ringizlar qani? Mana. Yuvosh, shuvitmi bu? Shuvit порода, do'stlar. Ha. Shuvitga angus tushgan ekan, do'stlar. Mana. Bo'ylar taxminan 1.35, 1.40 borda balandliklari. Mana. Ko'ringizlar. Hali tish buzmagan. Tish buzmaganmi? Ha, tish buzmabdi, do'stlar, mana. Mana orqalarini ko'rsatay. Mana. Mana. Ko'ringizlar qani, do'stlar? Boqilgan novvosda bular. So'ysalaringiz ham bo'ladi, дальше boqsa ham bo'ladi buni. Реально necha pulga qildi, aka, bozor? Ya'ni 33 8,5 bu hamrohini olgan oberaman deyapti. Ha, 38 yarim? 38. Shunday 38,5 real naqdda berilmabdi, do'stlar. Mayli, aka, sog' bo'ling. Bu yoqdagini so'raylik. Ha. Chiroqchi mol bozor kanali. Aka, zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Necha pul deyapsiz buni? 55 dan ha bahosi. Bozor savdo bo'ldimi? 90? Ha, 45 dan ha? Mana 45 million so'mdan so'rayapti, do'stlar, mana. Necha yashar bu, aka? 2 yashar bormi? 2 yosh ha? 2 yashar mana. Mana, do'stlar, ko'ringizlar. Katta novvos, do'stlar, bu kichkina novvos emas, boqilgan. Mana. Mana orqalaridan ham ko'rsatdik, do'stlar, mana. Mana. Bo'ylar taxminan 1.40 45 bor ha? Chiqadi ha 1.50. Ya asta asta aka, ya asta asta. Asta asta. Asta asta. Oh, sekin sekin, осторожно. Katta novvoslar mana shunday bo'ladi-da. 45 million so'mga so'rab turibdi ekan akalarsin, do'stlar, mana ko'ringizlar qani. Mana. Aka, qayerda moli bu? Qarshi. Nomer qo'yib qo'yamiz mana. Endi kimdir qiziqib, katta novvoslarga qiziqadiganlar bor-da, aka, so'yishga oladi-da bular. Ayting. 77lik 77lik 112 112 64 12 ha. Mana, do'stlar, qiziq bo'lsa telefon qilaverasizlar. Ikkalasi ham boqilgan zo'r go'sht bo'lib turibdi, do'stlar, mana tayyor. Mana birdan so'ysalaringiz ham bo'laveradi. Mana. Aka, buni go'shtlari ham bordir, bir chizinglik 400. 7 oydan beri yemaydi bular, 7 oydan. 7 oydan beri Noyabrdan beri. 400 kilolar bor ha go'shti. Realni go'shti. 400 kilolar bor, do'stlar, mana. Ko'ringizlar ham. 7 oy, 8 oydan beri boqilyapti ekan. Akalar, sog' bo'lingizlar. Mayli, keyingisiga o'taveramiz. Mana shu so'rayotgan. Ana nechi pul ekan bu? Avlik olma, aka? Egasi ketdi bundan. Ketdimi? Bu o'zingiznikimi bu, qizil? Nechi pul qizil? Qizil 50 million ha? 50 million so'm deyapti ekan, do'stlar. Mana. Aka, savdo bo'ldimi bu? 35 36 so'rayapti ekan. Xo'sh, mana 35 36 million so'm so'rab turibdi ekan, do'stlar, mana shu qizilni. Katta navoz 1.50 1.55 bor. Mana, do'stlar. Bemalol ko'raveringizlar mana. Bugungi holatni olib boryapmiz. Mana u ham zo'r semirgan ekan-da, avlikol. Yaxshi semirgan ekan. Buni bahosini bilmaysizlar ha, necha pul aytayotgan? 60 mi? Sizdanmi? Mana 60 million so'm baho qo'yilyapti ekan, do'stlar. Agar mana ko'ringizlar ham. Bular ham sizdan aka? O, bular qanday boqqansiz, bitib. Fildek semirib ketibdi aka. Mashalloh, ko'z tegmasin aka. Zo'r boqqan ekansiz. Qoch, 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 qoch. Bularni ham aka 60 milliondan deyapsizmi? O'rang, o'rang. O'rang, ey. Bozor savdo bo'ldimi aka? 48 dan so'rayapti. 50 bilan baho qo'yapsizmi? 52 million. Ha, 52 dan bahosi ekan. 48 milliondan savdo bo'libdi, do'stlar, mana. Boqqanga ham rahmat. Mana shu joyga like-ni bosib qo'yingizlar, dumbillatib, do'stlar. Kommentariyaga yozib qo'yingizlar, otasiga rahmat mana shu boqqaniga ham. Mashalloh. Mana buni ustiga qarang, tuxum qo'ysa bemalol turadi-da. Mana, do'stlar. Mana. Boqqanda otasiga rahmat aka. Bunday boqqaniga qoyilman, ey. Mashalloh. Ko'z tegmasin mana akalar. Aka. Aka, nomer qo'yib qo'yamizmi? Ayting. 171 Ayting. 0123. Mana, do'stlar, qiziq bo'lsa telefon qilaveringizlar. So'yishga bo'ladi-da bular. Tayyor go'sht bo'lib turibdi-da, do'stlar. Mana. Mashalloh, mana. Ko'z tegmasin, do'stlar, mana. Ko'ringizlar qani. Zo'r boqibdi lekin. Mana. Keyingilarni ko'rsataveramiz. Man sal mana boqiladigan novvoslarni ham ko'rsatay. Qani aka, zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Necha pul deyapsiz bular? Aka, bular 40 milliondan. 40 milliondan ha? Savdo bo'ldimi? 160 million. 140 millionga yo'q. 140 millionga? 35 ta. 35 dan ha? Mana 35 million so'mdan bozor bermay turibdi ekan akalar. Mana. Mana 40 milliondan baho qo'yib turibdi ekan. Qo'shsa berasizda, to'g'rimi aka? Qo'shsa beradi. Ha, qo'shsa beriladi. Mana orqalarini ko'rsatay. Bo'ylar taxminan 1.40 bor-ku. Bor 1.40. Mana, do'stlar. Mana orqalari. Boqilgan navosda bular. Boqilgan navos. Mana. Xo'sh. Aka, oldingizmi buni? Qaytdi. Nechi puldan? Katta ukasin ichidan haydayapsiz, ey. Ha, maydaginani. Aka, nomer qo'yib qo'yamizmi? Nomer 99lik 99lik 344 344 60 55. 60 55 ha. Mana qayerda moli? Kamini ama. Kaminani moli, mana o'zimizni mol ekan, do'stlar, mana. Bemalol telefon qilaveringizlar. Дальше boqsalaringiz ham bo'ladi, so'ysalaringiz ham bo'laveradi. Ketaveradi, любой ga ketaveradi. Mana. Akamizni mollari. Aka, sog'. Xo'sh, do'stlar, videomizni shu yerda yakunlaymiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Katta novvoslar ko'rsatdik hammasini. Mana.